сенің жаныңды не қыламын қызыңды да ұлыма бересің құда боламыз сәрсен қызды болдың ұ қыздың аты айгүл сәрсенбай қызы айгүлді абдулла ұлы башиты герой бақшы. ot qarib ketibmanman bilasizmi mana mayli bu o'zbekistonda hilol nasimpovni o'g'li ekanligini bilishadi to'g'rimi lekin biz o'sha festivalga borganimizda endi to'g'ri end yana o'g'lini olib ketibdi deyishi mumkin kimlardir lekin bosh rol ijrochisi bo'lgani uchun ular taklif qilishdi ular yo'l kira to'lashdi ular oziq ovqatini berishadi ular joy bilan ta'minlashyapti lekin shu filmni ko'rib turdikda hammamiz o'sha rusakovni o'zi sergey rusakovni o'zi tanishtirib mani bosh rol ijrochisi degandan keyin film tugagandan keyin bosh qahramoniga voy shunaqangi qarsaklar chalishdi keyin oh, men <laughs> man aytdimki bu meni o'g'lim dedi tushundingizmi chunki demakki bu siz ham bir o'zbekni bir chiroyli bir odatlari bilan birga yana bir itimirliklari bor ozgina cho'pi bor ozgina toshi bor bilasizmi kuni kecha bir odam bir nufuzli bir anaqada har doim mani o'g'linigizni olasiz u bu, bu deydi agar o'g'lim to'g'ri kelmasa man olmayman katta o'g'lim to'g'ri kelmadimi bu rolga olmayman undan oxirgi mana katta o'g'limni hech kim ko'rmaydi so, o'zi ham baribiru ham aktyorlikni bitirgan lekin demakki buni o'sha fizionomiyasi aytaylik o'sha jasorati yoki bo'lmasam boshqasi shunga to'g'ri keladimi qaysidir ma'noda demakki men olaman nimaga olmasligim kerak agar u yaxshi olmagan bo'lsa kim agar e'tirozi bo'lsa aytsin erkakchasiga aytsin